abdurahmon ibn auf radhiyallohu anhu 8000 dinor pullari bor edi 8000 dinor pul keltirdilar rasululloh sallallohu alayhi va sallamni oldilarga. ey rasululloh buni men ehson qilmoqchimiman dedilar payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni oldilarga yana bir <coughs> odam keldi alloh taoloni fazlu marhamati bilan abu aqil keldida yo rasululloh men kechquruni bilan ishlab bir soa bir soat to'rt kilo mana shuncha arpa uchun kechasi bilan ishladim mana bu bir soa arpani yarmi uyimga yarmini bir bechoraga ehson qiling dedilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam nima dedilar mana shu ikkovini savobi teng bo'lsa kerak dedilar chunki bu ham yarim molu davlatini ehson qildi bu ham yarim molu davlatini ehson qildi dedilar alloh taolo ikkovini ham ibodatlarini qabul qilsin dedilar shunda sahobalar so'rashdi yo ey rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu to'rt ming dinor qishloqqa yetadigan arpa sotib olsa bo'ladi bu to'rt ming dinorga butun mahallani qorni to'yadi to'rt ming dinorga buni savobi bilan buni savobi qanday teng bo'lishligi mumkin bu ham borini yarmini berdi bu ham borini yarmini berdi dedilar savobga teng dedilar bular shuning uchun ehsonni ibodatni fazilatni kattayi kichigi bo'lmaydi bir, bir dona non ehson qiling va bilingki birodar nonvoyni bir dona non ehson qilishi xonadonida o'zi bitta non bor bitta nonni yarimga bo'lib qo'shnisiga berishlikka ikkovni savoblari farq qiladi nonvoyni noni to'la tandirdan chiqib yotibdi nonvoyni bir dona non ehson qilgani bilan kambag'al birodarimizni bir dona o'zi noni bor bisotida uni yarmini ehson qilganni savobi ko'proq shuning uchun bugun haqqoniy ravishda ibodatlarimizga bugun yondashaylik olloh kuch quvvat berdi fazilat berdi bugun bugun olloh taoloni o'zi yaxshilik berdi mana bugun yoshmiz alhamdulillah olloh fazilatli qilgan yoshlik davrida inson o'zining nafsu havosi shahvatu dunyo orzu havaslaridan tiyilishligi qari cholni dunyo nafsu havo dunyoning orzu matohlari bilandan tiyilishligidan farq qiladi endi qarini qo'lidan hech narsa kelmaydi endi uni taqvo qilgani bilan yosh yigitni taqvosi barobar bo'lmaydida mana shuning uchun bugungi kunda ibodatlarni inson haqqoniy ravishda qilishligi alloh taolodan fazilat so'rab qilishligi har bir amalni banda mohiyatini tushungan holatda qilishligi kerak biz mohiyatini qachon tushunamiz mohiyatini biz tushunadigan vaqt boshimizga bir kulfat tushadi bir og'irlik tushadi qo'limizdagi hamma narsa ketib qoladi o'zi hech narsamiz yo'q keyin biz borimizdan zo'rg'a bir ehson qilmoqchi bo'lamiz birodar keynchilik bo'lgan vaqtda hamma narsa zo'r bo'lib turgan vaqtda molu davlat ham bor oila ham farovon uylar orzu havaslar bor bo'lgan vaqtda birodar qayerda edingiz siz qiynalgan vaqtda aniq boshqa chora topilmaganda hamma allohga yopishadi boshqa iloji ham yo'qda jun'ayd bog'dodiy kechqurun tush ko'rdilar tushlarida bir odam kirdida ey junayd sen tur sen meni bir bandamga yordam ber dedi shunda junayd bog'dodiy turdilarda tahorat qildilar men kimga yordam beray kechqurun bo'lgan bo'lsa soat uch bo'lsa bomdodga hali ozgina vaqt bo'lgan bo'lsa men kimga yordam berish kerak berishim kerak nido keldi ey junayd tur ulovingni min uloving to'xtagan joyda meni bandam sendan bir narsa istab turibdi junayd bog'dodda ulovlarni mindilar ulovlari boryapti endi borayotgan vaqtda bir masjidni oldida to'xtadi aytdilar ko'rdilarki bir masjidga kirish kerak masjidni ichida bir odam bor demak men unga yordam berishim kerak o'zlari bilan ming tilla tanga olganlar <laughs> kirdilar masjidni ichiga kirsalar bitta odam bitta musofir duo qilyapti namoz o'qiyapti shunda yelkasidan qo'llarini qo'yib birodarim sen muhtoj ekansan sen. men senga yordam beraman mana senga ming tilla tanga dedi u ming tilla tangani oldida hamyonni oldida hamyoniga bog'ladi masjiddan chiqib ketyapti endi junayd bag'dodiy aytadilar men hayronman men shuncha joydan uyqumni harom qilib tahorat olib ulovga minib masjidga kelib buni topib bunga bir ehtirom ko'rsatib birodarim sen muhtoj ekansan mana senga muhtojligingni yopadigan mana pul deb unga chiroyli ravishda hamyoni bilan beryapman ming tilla tanga ya deyaptilar beryapman ya, rahmat ham aytmaydi deydilar hamyoniga bog'ladi chiqib ketyapti masjiddan boryapti yayov yurib boryapti endi shunga men aytay ey birodarim to'xta rahmat aytmaganingku mayli sen bir olloh taoloni fazilatli qilgan inson ekansan bundan keyin men o'zimni tanishtiray senga dedilar bundan keyin qaysidir bir narsaga muhtoj bo'lasanku meni ismim junayd dedi bog'dodga kelsang junayd bog'dodiy kim desang hamma meni ko'rsatadi meni ismim junayd bog'dodiy mashaalloh u eshitmayapti ham bundan keyin hojating bo'lsa shunday kelasan bog'dodga junayd bog'dodiyning uyi qaysi desang meni uyimni ko'rsatishadi sen kel men seni xohlagan paytingda seni mushkulingni oson qilaman ya'ni so'ragan narsangni beraman dedi musofir bechora kambag'al ham nima dedi ey junayd bog'dodiy sen jinnimisan dedi nima uchun men seni so'rab kelishim kerak dedi men Seni kaçan, sen men seni hargiz hech qachon so'rab kelmayman dedi hech qachon sen undan xotirjam bo'l men seni hech qachon qidirib kelmayman dedi toyinki bugungiday men seni o'zim qidirib keldimmi dedi olloh taolo meni oldimga seni keltirtirdi shuning uchun men bog'dodda bo'lamanmi ashriqda bo'lamanmi mashriqda bo'lamanmi qayerda bo'lishligimdan qat'iy nazar men robbimdan so'rayman dedi ya robbiy deyman junayd bog'dodingni o'zi keladi meni qidirib deydi shuning uchun haqiqatda shu şu gap shuning uchun birovni oldiga mulzam bo'lib boshni egib birodarim deb unga paxta qo'yib uni maqtab kerak emas robbimizdan so'raylik mushkulotni oson qiladigan robbim bizga sabr beradigan robbim bizga musibatlarni boshimizga tushirgan robbim bizni kasal qilgan bizni sog'aytirgan bu kasallik davrini bizga ne'mat o'laroq gunohlarimizni kafforat bo'lishligini taqdir qilgan robbim robbimizdan so'raymiz biz birovdan so'ramaymiz